Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznes bilan shug'ullanaman va daromad qilaman. Bizneslar rivojlanishi uchun, hayotimizni o'zgartirish uchun ong osti biznesni rivojlantirish bo'yicha hozir ustozimni oldiga, ya'ni Oybek Qosimovni oldiga treningga kelganman. 2 kundan beri Farg'onada trening o'tyapmiz. Çünkü ustozimdan bir ozgina bitta intervyu olaylik o'zimizning YouTube'dagi kanaliga deb ustozimdan iltimos qilib turgan joyimiz edi. Ustozim. Assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan men Oybek Qosimov. Keyin Termizdan Umidjon, lekin hozir Farg'onada, to'g'risi. Shunday. Umidjon gapiring. Men hayotdagi bizda hozir YouTube'dagi kanalimizda noldan chiqib kelganimiz, qilayotgan daromadlarimizni hamma narsani ko'rsatganmiz. Daromadlarimizni o'rtasiga kelganda, ishimizni o'rtasiga kelganda ustoz topdim o'zimga. Haqiqatan ham ustoz topdim. Va ustozimni yo'nalishi bilan, shaxsiy inomisi bilan berayotgan maslahatlari bilan ish yuritdik. Mana trening qilyapmiz dedi, chopib qo'limizda oyog'imizni qo'limizga olib keldik. Mana treningda o'tdik. Xudoga shukr, juda yangiliklar kuchli. Xudo xohlasa oldingidan-da ko'proq narsa berishga, shogirdlar bilan birga ishlashga va shogirdlar bilan cho'qqiga birga chiqishga harakat qilamiz inshaalloh taolosi. Nasib bo'lsin. Ustoz, o'singlar, rivojlaninglar. Mana biz Farg'onada, biz hozir Farg'onada shu Aziya degan mehmonxonada o'sha chiroyli bog'da o'rtasida o'tiribmiz. Umidjon salkam 1100 km necha kilometr? 1120. 1120 kilometrni bosib, shu yerga bilimni izidan, bilimni quvib keldi, bilim oldim. Men ko'pchiligiga tavsiya qilaman, agar hayotda biznes qilmoqchi bo'lsangiz, qisman Umidjonni ustoz qilsangiz zo'r bo'ladi. Chunki Umidjon bilimga ham juda ham ko'p pul sarf qilgan bo'ladi. Bilimga sarf qilgan odam yaxshi ustoz bo'ladi, yaxshi natija beradi. Bironta ish qilmoqchi bo'lsangiz ham ko'pchilik misol uchun biznes qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha biznesni siz kimdandir, boshqa odamdandir mahsulot sotib olishingiz mumkin. Lekin men tavsiya qilardim, bu boladan faqat chuvalchang olmaysiz, bu boladan chuvalchangni ham faqat chuvalchangni sotib olib, ustoz qo'ysiz ham. Mana bu bola meni xizmatimni sotib oldi, meni ustoz qilib oldi, to'g'risi. Va hozirgi kunda mana shu yerda Farg'ona trening o'tkazsam ham o'sha 1100 kilometrdan ham yetib keldi, shu yerda trening o'tib nima qilyapti. O'zi Umidjon ham rivojlanyapti, biz ham rivojlanyapmiz, bir-birimizga yordam qilyapmiz. Umidjon ustoz sifatida ko'rib turib harakat qilishni boshlasalar endi bu bola sizlarga ham o'zini bilimidan ko'tarib turib shunaqa qilariki, sizlar ham o'sha manfaatli bo'lasizlar. Umidjonni o'zi ham manfaatli bo'ladi. Doimiy ravishda rivojlanaylar. Umidjon kanalida obunachilarga gap yo'q, chunki sizlar zo'r kanaldasizlar. Zo'r bolani kanaldasizlar, bilim olayotgan, o'sayotgan bolani kanaldasizlar. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon va Oybek Qosimov. Sog' bo'lamiz.